Fiksiklerni man uchun juda kichkinalar, ayrimlari lupada zo'rg'a ko'rinadilar. Ular hayotda yo'qdek turli joyda tarqab. Fiksiklar kim o'zi sirli sirli jumbo. Fiksiklar kim o'zi sirli sirli jumbo. Fiksiklar kim o'zi sirli sirli jumbo. Don Xurek. Aha. Eshitdingizmi? Nimani? Ana, yana. Bu deraza ortida. Oh, qushcha. Juda chiroyli. Ha, faqat g'amgin miyi. Hozir uni kuldiraman. Menimcha unga bu kulgili emas. Sovqotgandir balkim. Uni qorni ochgan. Balki unga donxo'rak yasarmiz. U qanday yasalishni bilasanmi? Yo'q, lekin biz sen bilan kim bilishini bilamiz. Qishda qor ostida qushlar o'zlari uchun ozuqa topishi juda qiyin. Shuning uchun odamlar ularga yordam beradi va ular yegulik qo'yadigan kichik uylar yasashadi. Bu uylar esa donxo'raklar deb ataladi. Donxo'raklar yog'och, plastmassa, hatto oddiy sut yoki sharbat qutisidan ham yasalishi mumkin. O'z qo'lingiz bilan bunday uy qurish juda oson. Ammo bu hikoyaning yarmi. Asosiysi, u yerda yegulikni o'z vaqtida qo'yishni unutmang. Xo'sh, boshladikmi? Donxo'ragimiz tayyor. Unga nima solamiz? Menda bir fikr bor. Grisha, qushchaga ozgina berib kelay. Senga og'ir botmaydimi? Botadi. Og'ir botadi. Grisha ochko'z ko'rinadi. Grisha ochko'z. Baham ko'rish ham kerak. Grisha ochko'z. Bersang o'lib qolmaysan. O'laman, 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 o'laman. Oho! Ular endi ikkita bo'ldi. Kiyaveringlar. Hammangizga yetadi. Baxt qaro Grisha. Baxt qaro Grisha. Kel uni bu yerga olib kelamiz. Keyin qushlar oshxonasida yasaymiz. Nega qushlarni qo'rqityapsan? Biz donxo'rakni ularga yasaganmiz. Uchib ket bu yerdan. Kesh! Voy! Bu kaptar bizlarnikini xafa qildi. Grisha, baxt qaro. Endi uni qayda bo'lsan? Hozir ko'ramiz. Ha. Mana senga. Kichkinalarni xafa qilish yaxshi emas. Seningcha kattalarni xafa qilish yaxshimi? Kaptar ham yeyishni istagandi. Istadi, istadi. Nima bo'pti? Nima? Qish go'zal, lekin juda sovuq. Hayvonlar bu og'ir vaqtga turli yo'llar bilan tayyorgarlik ko'rishadi. Ba'zi qushlar gala bo'lib, isiqroq o'lkaga, aytish mumkin bo'lsa, dam olish maskaniga uchib ketishadi. Olmaxon, og'maxon, burunduqlar, yong'oq, qo'ziqorin, g'uddalar g'amlab qo'yadi. Hamma odamda ham bunday omborlar yo'q. Bo'rsiqlar va ayiqlar kuzdan boshlab o'zlarini to'yintiradi va butun qish davomida uya va chuqurchalarida yotadi. Baliqlar ham qishda uxlaydi, faqat daryolar va ko'llar tubida. Qurbaqa, ilon, hatto arilar ham yerga chuqur kirib olishadi. Lekin quyon, tulki va bo'rilarni
qalin yunglari ularni sovuqdan asraydi. Garchi yegulik ular uchun anqona urug'i bo'lsa-da. Bu seni donxo'raging. Yangisi esa kichkinalar uchun. Hoy, yana o'z bilganingni qilyapsanmi? Shunday bo'lsin. Eh, bu joyga endi hech kim kelmasa kerak. Ana ular. Qaytishdi. Mana, hamma to'q va xursand. Tidish. Tidish. Мультфильм Edumedia Corporation buyurtmasiga asosan ovozlashtirildi.